Qani bir televizor ko'raylikchi, nima bo'lyapti ekan? Choy bilan qaynonasini zaharlagan gunohkor kelin. Ayjon, choy. Bor yo'qoling. Nima, choy bilan zaharlamoqchimidingiz, a? Oyjon, hamma kelin bir xil emas-ku, kino bo'lsa. Kinoyim hayotda olinadi. Bar sari qiri, yo'qol. Boshqa kanalga qo'yaychi. Qaynona va kelinni issiq sovuq qilgan haromxo'r qo'shni. Voy, iflos qo'shni. Kelin, to'xtang. Endi kelin, menda ham ayb yo'q. Hamma ayb ana qo'shnida nimadir qilgan ekanda. Endi oyimdan xafa bo'lmash, kinolar ko'rib mana shunaqa bo'lib qolganlar. Mayli, oy, biza ketdik. Bo'pti, boringlar, quyonchalar. Yangisi boshlabdi, qani. Onasidan xotinini ustun ko'rgan noma'qul o'g'il. Ha, xotin quli. Bu yoqqa kel. Sevishmay o'laring. Sen ishingni yo'qot. Siz oshxonani tilingiz bilan yalab chiqasiz, boshingizda turaman. Bolangiz tez. Bo'ladi. Ha, oshxonani tozalab bo'lib qoldim. O, mana zo'r bo'lyapti ekanda. Onasiga telefonda qaynonasini yomonlagan iflos kelin. Kelin, kim bilan gaplashyapsiz? Oyim bilan. Oyim bilan? Voy, voy, oyingiz bilan meni yomonlayapsiz. Men beting qursin seni. Ana endi ham haydayman, qaytib kelma. Kinolar o'zi hayotdan olinadi.